Diqqat, shoshilinch xabar. 21-may kuni mamlakatda yana bir dahshatli zilzila bo'y ko'rsatdi. Tezkor xabarlardan birinchilardan bo'lib xabardor bo'lish uchun video ustiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonning qo'llari Ka'batullohning devorlarini ushlasin. Diqqat qiling, Turkiyaning Adana viloyatida 4.9 magnitudali zilzila sodir bo'ldi, deya xabar bermoqda mamlakatning tabiiy ofatlar boshqarmasi agentligi. Vazirlik ma'lumotlariga ko'ra, yer silkinishlari Sambili hududida mahalliy vaqt bilan 15:46 da, Toshkent vaqti bilan esa 17:46 da qayd etilgan. Zilzila epsentri 6.67 km chuqurlikda joylashgan deyiladi ma'lumotda. Barchani Alloh asrasin. Videoga like bosing va videoni Turkiyada yurgan yaqinlaringizga yuborib, ogohlantirib qo'ying.